Agar siz toshkentlik bo'lsangiz yoki Toshkentda o'qigan bo'lsangiz, xonimnon degan taom sizni sevimli appetingizga aylangani aniq. Yoshligim o'tgan Chig'atoy darvozani o'sha mashhur ko'rpacha xonimini birgalikda tayyorlaymiz. Xonimga maza beradigan narsa tomat bo'lganligi uchun ishni tomat qilishdan boshladim. Aytishlari bo'yicha eng qimmat sifatli yo shunaqa ko'pirib ketish kerak ekan. Piyozni tillarang qilib qovurib, tomat solib, uni ham yaxshilab aralashtirib, suv quyib, tuz va shakar solib 5 daqiqa qaynatamiz. Mahsulot ingrediyentlarini videoning tagiga yozib qo'yaman. Oddiygina tuzli suvda o'rtacha yumshoqlikda qilingan xamirimizni yupqa qilib yoyib, yog' surib, qiymalarni solib, 2 qavat qilib endini 50 roq qilib o'rab olamiz. Endi xonimlarni Vikalinaning eng baquvvat 700 ga ham yetadigan 100 dollarlik mantiqasi qoniga terib pishirib olamiz. Taxminan eng baland olovda yarim soatda pishadi. Agar mantiqasi qonmoqchi bo'lib yurgan bo'lsangiz, aynan shunisini tavsiya qilaman. Xonim va mantilarni bitta ham bo'ktirib qo'ymaydi. Xonimlar pishgandan keyin tomatga bo'ktirib yarim soatga o'rab qo'yib, keyin dasturxonga tortsak bo'ladi. Sababi tomatning mazasi yaxshiroq o'tadi xonimga. Talabalik paytlarimda bitta xonimni ikkiga bo'ldirib, non orasiga solib, dugonam bilan mazza qilib yeb olardik. Bu bizani eng arzon va to'yimli obedimiz bo'lardi. Video yoqqan bo'lsa, birga xonim degan talaba do'stingizga bu videoni jo'natib qo'ying.